18 noyabr O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i qabul qilingan kun. Vatanimiz ramzi bo'lgan bayrog'imiz yurtimizdagi barcha elatlarning tinchlik va ahillik timsoliga, qalblarni qalblarga yaqinlashtiradigan vositaga aylangan. Bu yil ham milliy ramzimiz qabul qilingan sana vatandoshlarimiz tomonidan ko'tarinki kayfiyatda nishonlandi. Joylarda turli tadbirlar tashkil etildi. Yeryüzde 200'den artık davlat mavcud ve ularının her biri öz ramzlariga ega. Mustaqillik erişganimizdan keyin qabul qilingan davlat ramzlarimiz milliy suverenitetimiz ifodasi ve hammamiz uchun muqaddas timsollar. 18 noyabr O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i to'g'risidagi qonun qabul qilingan kun. Bu yil ushbu sanaga 32 yil to'ldi. Xalqimiz o'tmishi, buguni va kelajagini o'zida mujassam etgan bu yorqin timsol ham dunyoda O'zbekistonning o'z o'rni, o'z ovoziga ega ekanini tasdiqlab, barcha davlat idoralari va diplomatik vakolatxonalarimiz binolaridan tortib Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh qarorgohi oldida muzaffar qilib turibdi. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan kun munosabati bilan bayrog'imiz ilingan vatanparvar avtokarvoni har yillik an'anaga ko'ra poytaxtimizning markaziy ko'chalari bo'ylab harakatlandi. Avtokarvon harakatini tomosha qilgan yo'lovchilar voqelikni esdalik uchun fotosuratga muhrladilar. Istiqlol mash'ali tinchlik posboni muqaddas bayrog'im shiori ostida o'tkazilayotgan keng qamrovli tadbirlar o'lkamizning barcha hududlarida tashkil etilgan. Vatanparvar avtokarvonining tantanali harakatlanishiga guvoh bo'lgan yurtdoshlarimizda faxr, iftixor tuyg'ulari uyg'ondi. So'ng avtokarvon harakati Xalqlar do'stligi saroyidagi asosiy tadbirga ulanib ketdi. Bugun tantana shunchaki tantana emas, tarixiy, merosiy, orzu, umid, maqsad va bugun dunyo miqyosida jahonda O'zbekiston bayrog'ining hamma jihatdan sport bo'ladi, madaniyat, san'at, fan, ayniqsa bugungi yoshlarning intellektual kapitali bilan haqiqatda dunyoga mashhur bo'ldi. E'tibor bering. Hozir maydonda 7 yoshdan 70 yoshgacha hammasini xursandchiligi bitta. U ham bo'lsa bugun tinchlik, xotirjamlik bor. Tinchlik, xotirjamlik bor joyda bayroq ham bilbirab turaveradi. O'zbekistonda yashayotgan 136 dan millat elat 16 dan ortiq konfessiya, bag'ri kenglik, qalbi daryolik bitta yurakka, bitta yo'lga, bitta maqsadga. Nima uchun? Chunki mamlakatimizda tinchlik bor, xotirjamlik bor, maqsad bor, ishonch bor. Ertangi kuni baxtiyor bo'lishga o'zim uchun ham, men ham shu mamlakatga o'zimni ixlosot qilib, yaxshilik qilib, o'zimni professional hissamni qo'shib, darhaqiqat bayroq jonimiz, jahonimiz, iftixorimiz, hayotimiz ertangi yangi sivilizatsiyaning kuchi qudrati deb bilaman. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi hamda tegishli vazirlik va idoralar hamkorligida poytaxtimizda muqaddasdir vatan bayrog'i shiori ostida bayram tadbiri tashkil etildi. Davlatimiz bayrog'ining doimo mamlakatimiz osmonda qilpirab turishi bu yurtimizning tinchligi, osoyishtaligidan dalolat beradi. Xorijiy davlatlardagi missiyalarimizda, shuningdek, xalqaro sport musobaqalarida O'zbekiston bayrog'ini yuksak marralarda qilpirashi bu har bitta O'zbekiston fuqarosining ko'ksida ulkan g'urur, iftixor tuyg'ularini jo'sh uradi. Joriy yilning 7-iyul kuni davlat bayrog'i to'g'risidagi qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun qabul qilindi va mazkur qonunga muvofiq davlat bayrog'i endigi kunda fuqarolarimizdan kelib tushayotgan istak va takliflardan kelib chiqib jamoat joylarida, jamoat transportlarida, fuqarolarning yashash xonadonlarida, shuningdek boshqa inshootlarda ham o'rnatilishiga ruxsat etildi. Bayroqni qo'limga olganimda birinchi o'rinda xayolimga keladigan narsa shu yurtda, shu O'zbekistonda tug'ilganim uchun faxrlanaman. Bayroq men uchun O'zbekistonni dunyoga borligini bildirib turgan mayoq. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i har bir O'zbekiston Respublikasi fuqarosi, qolaversa biz harbiylar uchun, biz kursantlar uchun cheksiz g'urur va iftixor timsoli hisoblanadi. O'zbekiston geraldik an'analaridagi muhim ranglar ko'k, oq, yashilni o'zida aks ettirgan O'zbekiston bayrog'i. Baland binolardami, olis yaqindami, xullas uni ko'rganimizda yoki qo'limizga olganimizda biz ruhan jo'shqinlikni, qalban g'urur va buyuk istiqbolga bo'lgan ishonchni his etamiz. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilingan qutlug' sana Qoraqalpog'iston Respublikasida ham ko'tarinki ruhda kutib olinmoqda. Asosiy bayram tadbirlari muqaddas bayrog'imiz moviy osmonga bo'y cho'zib turgan Nukus shahridagi markaziy maydonda tashkillashtirildi. Sportchilarimiz xalqaro musobaqalarda g'olib bo'lib, davlatimiz bayrog'i yuksaklarga ko'tarilganida yoki askarlarimiz bayroqni poyida tiz cho'kib qasamyod qilganlarida yoki jajji farzandlarimiz maktabga ilk qadam qo'ygan paytda o'sha bayroqchalarni qo'llarida xirpiratib
yetib turganida qanchalik biz to'lqinlanamiz, qanchalik biz hayajonlanamiz. Bayroqlar hamisha balandga o'rnatiladi. Nimagaki, ana shu bayroq ostida xalqlar birlashadi, odamlar birlashadi, g'oyalar, maqsadlar birlashadi. Albatta, mana shu bayrog'imiz ostida birlashib, O'zbekistonning eng rivojlangan davlatlar qatoridan o'rin olishida hammamiz hamjihatlik bilan qadam tashlaymiz. Bayram tadbirlari davomida yosh avlod qalbiga vatanga muhabbat tuyg'ularini singdirishga xizmat qiluvchi kuy va qo'shiqlar ijro etildi. Tadbirlar Qoraqalpog'istonning barcha shahar va tumanlarida davom etmoqda. Vatanimiz ramzi bo'lgan bayrog'imiz qabul qilingan kun Qashqadaryoda ham katta faxr iftixor bilan nishonlandi. Qarshi shahrida markaziy ko'cha bo'ylab qo'llarida davlat bayrog'ini tutgan harbiylar, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari, sportchilar, talabalardan tortib maktab o'quvchilari, ko'ngilli yoshlarning yuz ko'zida muqaddas bayrog'imizga bo'lgan hurmat, faxr va iftixor hislari mujassam bo'ldi. Muqaddasdir vatan bayrog'i aksiyasi doirasida fuqarolarning ko'ksiga davlat bayrog'i aks etgan lentalar taqildi va bayroqchilar qatildi. Eng namunali deb topilgan xonadonga ilk marotaba davlat bayrog'i o'rnatilgani barchada vatanparvarlik hislarini yanada oshirdi. Bu men uchun nihoyatda katta sharaf. Nafaqat sharaf, balki katta mas'uliyat hamdir. Bu bayroqni turishi nabiralarimning g'urur, iftixor tuyg'ularini shakllantirishga yordam beradi. Ularni mag'rur, vatanparvar insonlar qilib tarbiyalashga hammamizga xizmat qiladi. Bayram ma'naviyat targ'ibot tadbirlari bilan davom etdi. Ranglarda aks etgan vatan bayrog'i deb nomlangan rasmlar tanlovi, shuningdek viloyat axborot kutubxona markazida muqaddasdir vatan bayrog'i mavzuida insholar tanlovi, yoshlar markazida esa shaxmat turniri o'tkazildi. Muqaddasdir vatan bayrog'i shiori ostidagi bayram tadbiri Jizzax viloyatida ham katta xursandchilik bilan nishonlandi. Jizzax shahri markazi bo'ylab tashkil etilgan ommaviy tadbirda keng jamoatchilik vakillari, yoshlar, sportchilar, faollar va harbiylar ishtirok etishdi. Bayram tadbirida bayrog'imizning tinchlik va xotirjamlik, hurlik va ezgulik, g'alaba va iftixor ifodasi ekanligi, u har birimizni ulug' ishlarga, yuksak muvaffaqiyatlarga chorlab turishi faxr bilan tilga olindi. Tadbir davomida harbiy orkestr jamoasi, yosh gvardiyachilar va Temurbeklar maktabi jamoalari o'zlarining chiqishlari bilan bayram tadbiriga o'zgacha shukuh, xush kayfiyat ulashishdi. O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'i qabul qilinganligining 32 yilligi Sirdaryo viloyatida ham erta tongdan katta tantana qilindi. Dastlab bayroqdor avtomashinalar hamda harbiy texnikalar karvoni Guliston shahrining markaziy ko'chalari bo'ylab yurib o'tdi. Bunda shahar aholisi ham o'zlarining xayrixohliklarini ko'rsatishdi. Karvonning oxirgi manzili Guliston shahridagi markaziy yurt bayrog'i bo'ldi. Mazkur joyda muqaddasdir vatan bayrog'i shiori ostidagi bayram tadbirlari bo'lib o'tdi. Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktabida ham muqaddasdir vatan bayrog'i shiori da turli yo'nalishlarda tadbirlar tashkil etildi. Bayrog'imiz g'ururimiz, orimiz. Nega aynan men burasini bunday nomlaganman? Sababi bayrog'imiz tinchlik va mustaqilligimiz ramzidir. Bizning millatimiz bayrog'i jondek aziz va nondek mo'tabardir. Shuningdek, bayram tadbirlari Guliston shahridagi prezident maktabida ham davom etdi. Ko'chalar ushbu kunda bayroq ko'targan yoshlarga to'lib toshdi. Kun davomida turli challenge'lar ham o'tkazildi.